Ketasanmi, ketmaysanmi? Ketaman. Jinnimisan sen? Jinni pinni o'qib qo'yganmisan? Tush boshladan nima qolsa? Tush boshladan yetolmayman deb yetganimda sen shishqon. Sizgamidi? Yo, men lekin biznes chaqiruvdim. Krakash, krakash bola. Klichkam. Ketmaysanmi? Ketsang ketaman degan. Tushib qolgan mashinadan oldin tushirib yuboraman men o'zi. Tushunyapsanmi gapimni? Oyog'ingni ol. Sen jinnimisan sen? Jinni pinni o'qib qo'yganmisan? Ketasanmi, ketmaysanmi? Ketaman. Men biznes chaqirganman. Tushir oyog'ingni. Tush mashina. Mashinada. Yo'q. Nima hozir? Tush boshladi. Tur to'kib qo'yaman hozir. Sen yurgan, asan buzmagin. Shu tiqib yuboraman mashina bilan. Xohlaysanmi? Xohlaysanmi? Qo'yib yuboring. Xohlaysanmi? Qo'yib yuboring. Xohlaysanmi? Nimani? Ey, xohlaysanmi? Yangi mashinani qoramini chiqardik. Kiyamni chiqarib yuborma hozir, men seni qitirib qo'yaman. Avvali, lekin og'animda. Chiq mashinaga, mana kel, chiq. Bo'ldi, yaxshilab yopish. Tush mashinada jinni. Bo'ldi, ketdi aka, lokatsiyamizga tez olib borib qo'ying. Bo'q, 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 bo'q. Bo'q, yaxshilab bo'q. Ey, yaxshi. Yaxshi deyapti. Yetolmayman deb yetganimda sen shishqon, tushundingmi? Chiqma, ana. Chiq, yaxshi chiq. Nima qilishim kerak men hozir? Qara, o'xshab hamma joyimni archib yuborishdi. Pulini berib ketdimmi? Miyagi 1 sekundda chiqarib berdi. Qanaqa musiqani shunchasi ham buzding uka? Yana buncha effektlari bor-da, 8 konsert slovetli. Hojini nima qaranglar? O, Ey, yo'qolay. Menga qara, qayerda kamera, realniy tur. Yana unda Instagram, TikTok, Facebook bormi? Na любой videongiz MP3 maskacha qolsangiz bo'ladi. Eng muhimi без подписка. Uni nomi Sovet Institut. Telegramdan qidirasiz.